Qo'rg'on tumanida o'tkazilgan navbatdagi sayyor sud davomida jinoiy javobgarlikka tortilganlarning ishi ko'rildi. Mazkur sudda uy qamog'ida bo'lgan 20 ga yaqin shaxslar ishtirok etdi. Ulardan 2 nafari esa tartib qoidalarini buzmagan holda cheklov va majburiyatlarga amal qilgani, mehnatga halol munosabatdaligi va qilmishidan pushaymonligi sabab Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan jazoni o'tash muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Shuningdek, bitta shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 48.1-moddasiga asosan keltirilgan taqdimnoma muhokama qilinib, taqdimnomani ko'rib chiqish keyingi sud majlisiga qoldirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, respublika bo'yicha 1000 ga yaqin shaxs uy qamog'ida va ularning ko'plari ishsiz. Shuning uchun ham sud jarayonlaridan so'ng ichki ishlar xodimi fuqarolar bilan alohida suhbat o'tkazib, ularga ish taklif qildi. Kimga nima, masalan, ish kerak bo'ladigan bo'lsa, ishdan yordam beriladi. Hunarga o'rganaman desa, ana kasb hunarga o'rgatadigan qo'shimcha yana o'qishlarimiz, buni markazlarimiz bor, bilasizlar. Borib har qanday 25 xil hunarga o'rgansa bo'ladi. Shuni unutmaslik lozimki, sud imkoniyat bergani bu istalgan ishni qilish mumkin degani emas. Qonunlar adashganlarni to'g'ri yo'lga solishga, qoidalar esa kelgusida qanday yashash kerakligiga o'rgatadi.